assalomu alaykum hurmatli aziz vatandoshlar hurmatli yurtdoshlar bugungi suhbatimizni jamoamiz a'zolari bilan birga maslahatlashgan holda biroz noodatiy tarzda olib borishga qaror qildik ya'ni ochiq suhbat ko'rinishida olib borishga bir qaror qildik bu masalaga bu qarorga kelishimizga asosiy sabab bo'lib sizlar tomonidan kelayotgan murojaatlar savollar asos bo'lib xizmat qildi juda ko'p vatandoshlarimiz tomonidan e, savollar kelmoqda o'zlari bilan bog'liq e, huquqiy masalada biroz e, mushkul og'ir qiyin vaziyatga tushib qolgan vatandoshlarimizdan savollar kelmoqda ularga jamoamiz a'zolari bilan birgalikda e, ilmimiz yetgan darajada ularga e, bepul yuridik maslahat berishga harakat qilib kelmoqdamiz mana shu o'rinda bu loyiha haqida bir og'iz tushuncha berib o'tmoqchimiz ya'ni bu loyihani ikki ming yigirma ikkinchi yilni avgust oyi o'rtalarida boshlagan bo'lsak mana shu loyihani boshlashimizga asosiy sabab bo'lib xalqimizga yurtdoshlarimizga yuridik maslahat bergan holda ularga mana shu tomonlama yordam berish ya'ni bepul kimda kim buni kim e, yuridik sohada qonunchilik bilan bog'liq muammolari bo'lgan holda bizlarga savol yo'llasa ularni savollarida savollariga ilmimiz yetgan darajada e, javob berishni qaror qilib maqsad qilganmiz va buni xolis biron bir pulsiz biron bir pul mablag'isiz moddiy manfaatlarsiz amalga oshirishni biz niyat qilganmiz ayrim holatlarda shunday holatlar bo'lyaptiki ayrim vaziyatlarda yurtdoshlarimiz tomonidan bizga nisbatan ham juda ham qo'pol muomalalar bo'lmoqda ularni qaysidir ma'noda tushunishga harakat qilyapmiz sababiki boshiga musibat tushgan odam emotsiyada va boshqa turli xil tashqi omillar natijasida emotsional darajada o'zgarish bor mana shu odamlarda ularni tushunsa bo'ladi lekin masalani yana bir tomoni borki mana shu odamlarni bu holatga tushishiga shaxsan meni va bizni jamoamizni birontasini aybi yo'q biz imkon darajasida qo'limizdan kelgancha har bitta savolni e'tiborsiz qoldirmaslikka harakat qilmoqdamiz lekin ayrim savollar juda ham murakkabki biz o'zimiz mana shu savollarni yechish uchun qonunchilik bazasiga va boshqa bir ustozlarimizga murojaat qilib ana shu holatga tushgan yurtdoshimizga to'g'ri yo'lni belgilab berish uchun biz astoydil harakat qilmoqdamiz bizning mana shu loyihani ochishimizdan asosiy maqsad respublikamiz aholisiga fuqarolarimizga yurtdoshlarimizga hamyurtlarimizga bepul yuridik maslahat bepul yuridik ko'mak berish bu loyihamizning asosiy maqsadi va biz mana shu loyiha bo'yicha mana hozir mana shu jarayonni olayotgan operatorlarimiz montajchilarimiz va boshqa jamoamizning boshqa a'zolari bilan birgalikda biz harakat qilmoqdamiz endi ayrim holatlarda bizning ofisimizga tashrif buyuruvchi fuqarolar tomonidan yoki bo'lmasam savollar keladi advokatning xizmat haqqi masalasida savollar shu o'rinda ma'lumot tariqasida shuni aytib qo'yishni biz lozim deb topdik advokatning xizmat haqqisini advokatni o'zi belgilaydi shartnoma tuziladi mijoz bilan advokat o'rtasida va mana shu shartnomada advokatning ish haqi summasi ko'rsatib o'tiladi bu o'rinda aytish aytib o'tishimiz lozim deb topdik advokat tomonidan shartnoma bo'yicha aytilayotgan pul summasi uning yo'lkirasiga oziq ovqatiga yetishi shart degan tushunchadan biroz uzoqroq bo'lishimiz lozim sababiki mamlakatimizda xizmat ko'rsatayotgan faoliyat olib borayotgan borayotgan advokatlarning juda ham aksariyat qismi kamida o'n besh yil yigirma yillik mehnat tajribasiga ega mana shu pul summasi asosan ularning mehnat stajidan mehnat faoliyatidan ularning tajribasi va ularni опытdan kelib chiqqan holda belgilanadi va mana shu narsani lozim aytib qo'yishni biz lozim deb topdik eng ko'p fuqarolardan eng ko'p bo'layotgan murojaatlar biz qayta qayta uh, kelayotgan savollarga javob berib kelmoqdamiz eng ko'pi kredit pul mablag'larini olish jarayonida kafil turgan shaxslardan yoki mana shu uh, biron bir do'sti yaqini tanishi qarindosh uh, urug'iga o'zini nomiga kredit pul mablag'ini olib bergan fuqarolardan kelib tushayotgan savollar bo'lib hisoblanadi hurmatli yurtdoshlar hurmatli fuqarolar bir narsani yodda tutingki bank bilan qaysi fuqaro kredit shartnomasini imzolagan bo'lsa mana shu shartnoma bo'yicha shartnomani imzolagan shaxs birinchi navbatda javobgar bo'lib hisoblanadi shartnomani bajarish uchun javobgar bo'lib hisoblanadi garov tariqasida kafil turgan shaxs bo'lishi mumkin mana shu kafil turgan shaxs ham kredit shartnomasini tuzgan shaxs bilan birgalikda shartnoma shartlarini bajarish bo'yicha mas'ul shaxs mas'ul fuqaro bo'lib hisoblanadi mana shu holatga e'tibor berish kerak siz bu doim nafaqat biz tomonimizdan balki boshqa ommaviy axborot vositalari boshqa huquqshunoslar tomonidan doimiy ravishda işte, takrorlab kelinadiki fuqarolarga siz biron bir protsessual hujjatni imzolashdan oldin mana shu hujjat bilan bemalol tanishib o'zingizni fikr mulolazalaringizni bildirishingiz mumkin yoki bo'lmasam mana shu shartnomalarga o'zgartirish kiritishni siz talab qilishingiz mumkin mana shu barcha narsalar shartnomani imzolash jarayonida shartnomani imzolashdan oldin shartnoma ikki tomonlama tuzilganidan so'ng u shartnoma bo'yicha siz ko'rsatib o'tilgan majburiyatni bajarishingiz lozim bo'lib qoladi bundan tashqari yana juda ham ko'p kelayotgan savollar bu boshqa bir fuqarolardan ma'lumbir bir aytaylik foiz hisobiga protsent hisobiga sodda jo'n tilda xalqimiz tushunishi uchun protsent hisobiga pul olganlik masalasi biz agarda bizni videolarimizni kuzatib o'tgan bo'lsangiz biz bu haqda tushuncha berib o'tganmiz mamlakatimizdagi amalda bo'lgan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda jinoiy javobgarlik to'g'risidagi kodekslarda pul mablag'larini foizga berganlik uchun javobgarlik nazarda tutilmagan bu masalani juda ham ko'p yurtdoshlarimizdan savol keladi bu masalani shariy tomonini diniy bilimga ega bo'lgan va fatvo berish vakolatiga ega bo'lgan diniy ulamolarga murojaat qilganingiz maqsadga muvofiq bo'ladi biz faqatgina mana shu holatni yuridik tomonini sizlarga tushuntirib o'tishga harakat qildik suhbatimiz davomida yana bir narsaga e'tibor berishinglarni so'rab qolardikki aytaylik biron bir ish bo'yicha sud jarayoni mana shu sud jarayoni aytaylik bir oy ikki oy uch oy davom etayotgan bo'lishi mumkin va taraflarning qaysidir bir tarafi taraf sudlashayotgan taraflardan balkim da'vogar tomon balkim javobgar tomon advokat olgandan ol so'ng mana shu sud jarayoni bir yoki ikki marta sud majlisi o'tgandan so'ng bu tugab qolishi ham mumkin ya'ni mana shu holatda ayrim fuqarolardan e'tirozlar bo'ladiki advokat bir marta sudga bordi yoki bo'lmasam advokat ikki marta sudga bordi shu bilan sud majlisi sud jarayoni tugadi mana shu ikki marta yoki bir marta borganligi uchun advokatga aytaylik uch million besh million to'lov berishim shartmi bu bu juda ham qimmat emasmi degan mazmundagi savollar keladi ma'lumot tariqasida aytib o'tamiz advokat qaysi qonunni qaysi qonun hujjatini qaysi yerda qo'llanilishini bu juda ham yaxshi biladi ana yani o'shaning uchun o'zini tajribasi malakasidan kelib chiqqan holda o'zini salohiyatlardan kelib chiqqan holda aytaylik juda ham cho'zilib yotgan sud majlisini bir, bir majlisda yoki ikkinchi sud majlisida ishini u tomonga yoki bu tomonga yutib berish holatlari mavjud ana o'shaning uchun unga advokatga berilayotgan pul mablag'i bu har bitta sudga qatnashi bilan hisoblanishi bu noto'g'ri bo'lib hisoblanadi juda ham ko'p kelayotgan savollardan biri bu ı, sud qarorlarini ijro etish masalasi advokatura to'g'risidagi qonunda advokat, advokat pulni bermayotgan aytaylik qarzdor deymizmi qarzdorini oldiga borib uh, to'lanmayotgan pulni talab qilishga mas'ul shaxs emas bu holat bilan qonunchilik bo'yicha majburiy ijro byurosi xodimlari shug'ullanadi ular ham o'zlarini faoliyatlarini qonun hamda qonun osti hujjatlarida hujjatlaridan kelib chiqqan holda bajaradilar bu narsani to'liq uh, to'g'ri ma'noda qabul qilish kerak hech kim sizni pulingizni undirib berishni so'rab biron bir shaxsni uh, majburlab ili yoki unga biron bir ruhiy ta'zyiq jismoniy tazyiq o'tkazib olib berishga majbur emas mana shu holatni to'g'ri ma'noda tushunishinglarni uh, çünüş, biz istab qolar edik yana uh, kelayotgan murojaatlar shogird olish masalasi shogird olish masalasida juda ham ko'p kelyapti biz kelasi yilga buni mo'ljallayapmiz hali shu o'rinda to'g'ri aytib o'tish kerak hali o'zimiz shogirdmiz hali biz o'zimiz biron bir shogirdni yetishtirish shogirdni tarbiyalash deymizmi bu darajaga hali o'zimiz chiqqanimiz yo'q lekin yordamchi tariqasida jamoamiz a'zosi sifatida boshqa bir odamlar bilan birga fuqarolar bilan ishlash yuridik ma'lumoti bo'lgan odamlar bilan ishlashni biz niyat qilganmiz va mana shu niyatimizni biz kelasi yilda amalga oshirishni rejalashtirganmiz yana advokatura faoliyatini rivojlantirish bo'yicha o'zimizni shaxsan o'zimizdan kelib chiqqan holda rivojlantirish bo'yicha bir qancha loyihalarda ishtirok loyihalarni amalga oshirmoqdamiz shu o'rinda e'lon tariqasida aytib o'tamizki agarda kam ta'minlangan qiynalgan boquvchisini yo'qotgan nogironligi bo'lgan shaxslar agarda bizni ofisimizga tashrif buyuradigan bo'lsa ularga mana shu uh, yuridik maslahatlarimiz hamda ularga biz tomonidan yozib tuzib beriladigan protsessual hujjatlarimiz hammasi bepul amalga oshiriladi biron bir pul mablag'lari ulardan umuman olinmaydi yana bir narsani loyiha qilganmiz e, kelasi yildan bu nasib qilsa e, zoom orqali e, nogironligi bo'lgan shaxslar qiynalgan bu hozir bu masala ko'rib chiqilyapti mana shu e, hamyurtlarimiz bilan birga biz e, balkim zoom orqali turli xil seminar uchrashuv suhbat suhbat davra suhbatlari yoki okay, onlayn tarzda savol javoblar qilishni amalga oshirishni biz belgilab o'tganmiz hurmatli vatandoshlar hurmatli yurtdoshlar agarda bizni ma'lumki telegram internet tarmog'ida instagram facebook va boshqa boshqa internet tarmog'ida bizning rasmiy sahifalarimiz bor mana shu sahifalarimizda nima mazmundagi ma'lumotlarni yoki qayerga o'zgartirish kiritishimizni xohlayapsiz mana shular bo'yicha o'z fikr mulohazalaringizni bizga yuborsangiz uh, biz faqatgina xursand bo'lamiz va sizni uh, har bir fikr har bir mulohazalaringizni biz e'tiborga albatta e'tiborga olamiz advokatga murojaat qilganda o'zingiz bilan bog'liq muammolarni to'lig'icha ayting uni yashirishning hojati yo'q agarda advokatga to'lig'icha iş ishonmasdan ishga doir ma'lumotlarni ayrim qismlarini aytmasdan bekitib yashirib tushuntirgan holatlarda mana shu advokat siz bilan bog'liq ishi bo'yicha siz xohlagan natijalarga erishmasligi mumkin va advokaturaga tashrif buyurayotgan aytaylik fuqarolar advokat mana shu fuqarolar bilan ishlash jarayonida o'zining akasi ukasi opasi singlisi sifatida ko'rib ana shundan so'ng mana shu boshiga musibat tushgan biron bir muammoga kirgan mijoz bilan shug'ullanishni boshlagan taqdirda yuqori natijalarga erishishi mumkin bo'ladi